og'irlik hissi ya'ni ovqatni hazm bo'lmasligi haqida gaplashar ekanmiz bir funksiya bor qusish refleksii demak buni davolanishning uchinchi kunidan boshlaymiz me'yorga qarab ovqatlanaylik me'yorga qarab dam olaylik ana shunda biz sog'lom va husli jamoaimiz chiroyli bo'ladi assalomu alaykum azizlar efirda o'zing tabib ko'rsatuvi albatta inson bu hayotda o'z umrini davom ettirar ekan turli xil holatlarga duch keladi bu holatlar insonning salomatligi bilan bog'liq bo'lishi juda judayam ko'p holatlarda kuzatiladi xususan siz o'zingiz sevgan oziq ovqatni ya'ni biror bir taomni mazza qilib iste'mol qildingiz lekin sizda ovqat hazm bo'lmayapti ya'ni sizda mana shunday og'irlik hissi aytadigan bo'lsak oshqozon sohasida og'irlik hissi kuzatilyapti nima qilish kerak albatta bizga ham qiziq biz tavsiyalarni olish istagida bugun studiyamizga shuhrat shernazarovni taklif etganmiz kutib olamiz azizlar marhamat assalomu As alaykum xush kelibsiz xush vaq o'ingiz yaxshimisiz tuzumisiz alhamdulillah albatta bu judayam ko'p holatlarda uh kuzatiladi ya'ni hozir biz bayramlarni ya'ni tug'ilgan kunlar yoki dam olishlarni ko'z oldimizga keltiradigan bo'lsak u yerdagi taomlarni xilma xilligi va ulardan mazza qilib yegandan keyingi og'irlik hissi ya'ni ovqatni hazm bo'lmasligi haqida uh, gaplashar ekanmiz endi aytaylik mana -man -man, biz sevgan osh ya'ni palov taomi keldi odatda yarim tovoq yer edik bu gal bir tovoqni paqqos tushirdik va shu yerda og'irlik hissi boshlandi nima qilamiz birinchi retsept organizm <laughs> shundayki bir yoqimsiz narsa bo'lsa reflektorni odatda o'zi qusish kelib chiqadi qayd qilishda biz ko'p ortiqcha narsalardan qutulamiz ertaroq qusishda bizga yordamchi retsept kerak bu tabobatda muhim aynan qusish orqali oshqozondan ko'p xiltlar chiqadi organizm ko'plab kasalliklardan qutular ekan nafaqat hazmsizlik bosh og'riq qon bosimini oshishi qandli diabet ko'plab kasalliklarga qusish foydali ekan lekin buni ham me'yori bor ekan lekin shu o'rinda savol bermoqchi edim aynan qayd qilishsiz davolasa bo'lmaydimi bo'ladi o'sha qilishni imkoniyati <laughs> bo'lmaganda mana hozir biz boshida aytamiz qayd qilish imkoniyati bor edi bor edi biz uh, zaytundan foydalanamiz demak birinchi retsept boshlandi boshlandi demak uh, qayd qilishda biz imkon qadar uh, taom yegandan so'ng boshlang'ich uh, holatida uh, bir osh qoshiq mana zaytun yog'ini olamiz va unga ikki yuz millilitr iliq suv qo'shamiz tushunarli bizda issiqroq suvimiz lekin ozgina sovutamiz uni to'g'rimi demak qayd qilish oyiga bir ikki marta tavsiya qilinadi bundan ortig'i zarar ham bo'lishi mumkin qayd qilishda buni ichgandan so'ng insonda qayt qilish refleks hosil bo'ladi ba'zilar shunda ham qayd olmasligi mumkin mm -hmm. unda qayd qilinmaydi olti soatlar o'tgandan so'ng ya'ni hazm jarayoni keyingi etapga o'tdi bosqichga undan so'ng demak bo'shashtiruvchi surgi sifatidagi dorilardan foydalansa bo'ladi ya'ni birinchi ishimiz ya ya Oşkozondan... bir, yo qayd qilish yoki surish tushunarli oshqozondan lekin shu o'rinda savol bermoqchi edim mana masalan ovqat hazm qilmaslik o't qopidagi biror bir ishni buzilishi yoki oshqozon osti bezidagi yallig'lanishlar hisobiga bo'lsachi yoki umuman ichakni o'zidagi o'zgarishlar hisobida bo'lsachi mana shuni barchasida ham biz qayd qilishni tavsiya etavermaymizku to'g'ri oshqozon yarasi bo'lgan kasalliklarda ya'ni bu yerda bilamiz jig'ildon qaynaydi kislota qizil o'ngachga o'tadi yoqimsiz bunda biz e, uni o'rnini birdaniga anor suvi bilan limon bilan yo bir boshqa meva sabzavotlar bilan bosishimiz mumkin qayd qilishni asoratini lekin o't qopi yallig'lanib turgan paytda bu ham qaltislik vaziyat bunda qayt qilmaslikka harakat qilamiz lekin to'lib yeb bo'lgan bo'lsa unda qayt qilamiz chunki uni zarari ko'proq bo'lishi mumkin yeah. nekroz kelib chiqishi mumkin pankreatitlarni olib kelishi mumkin yog'li qovurma ovqatlar undan ko'ra chiqarib yuborish osonroq hisoblanar ekan yani. tushunarli demak azizlar bizni birinchi retseptimiz demak ortiqcha biz iste'mol qilgan oziq moddalarni demak qayd qilish yo'li bilan chiqazib yuborish ekan bunda bizga demak 200 ml iliq suv bilan bir e, osh qoshiqdagi zaytun moyi yordam berar ekan bu bizni birinchi retseptimiz edi Shunda yana shunga qo'shimcha ravishda ertasi kuni bu zaytun yog'idan yoki shu kunni o'zida kechqurunda yotishdan oldin 2-3 osh qoshiqgacha qabul qilish ham mumkin ha ichib yuborsa bo'ladi ichib yuborish ham tavsiya qilinadi bunda oshqozon uchun juda foydali ekanligi ko'p aytilgan zaytun yog'ini oshqozon kasalliklarida foydali va unda hazmsizlikda ba'zida sarimsoq e, piyozini ham zaytunga qo'shib iste'mol qilish bor tushunarli demak bu bizning birinchi retseptimiz keling hozir ikkinchi retseptga o'tamiz ikkinchi retseptimiz uchun bizga nima kerak bo'ladi ikkinchi retseptimizda bizda limon mana bizda bor limonimiz Xo'p, buni suvini e, ichish kerak bo'ladimi yoki buni o'zini tishlab iste'mol qilish tavsiya etiladi? buni suvini olishimiz kerak bo'ladi limonni e, maxsus ezg'ichlari bor yoki suvini chiqargichlari bor biz esa mana shunday oddiy usulda yaxshilab ezib olamiz Limonning o'rtasidagi to'siqlari ezilib mana muloyim holatga keladi shu e, holatda ikkiga bo'lib siqishimiz mumkin yoki vilkan bilan urib suvni siqishimiz mumkin keling hozir shuni amalga oshiramiz bu limondan bitta ikkita uchtagacha mana shunday qilib olish mumkin endi nima qo'shamiz bunga yoki o'zimi iste'mol qilinadimi demak bunga suv qo'shamiz suv qancha miqdorda suv qo'shishimiz kerak bunga yuz millilitr suv qo'shamiz yuz millilitr suv Uh, do'konlarda maxsus tayyor limon sharbati qo'shilgan suvlar bor o'shani o'zini iste'mol qilish kifoya qilmaydimi tabiiy bo'lgani yaxshiroq do'konlarda turli xil mana limon kislota sun'iy ravishda kukun shaklidagisidan ham tayyorlashadi yoki boshqa rang qo'shuvchilar rang beruvchi tam beruvchi hid bervchilarlata bo'ladi tabiiyga kelmaydida tushunarli demak buni qanchadan iste'mol qilish kerak va buni necha kun qancha buni muddatda demak e, taxminan bir haftagacha oshqozon e, holati yaxshilanguncha e, kuniga e, demak ertalablari bir mahal bo'lsa ham ertalabda iste'mol qilsa yaxshi <yekish> bo'ladi bu bizni ikkinchi retseptimiz edi tabga ko'ra bunga asal qo'shishimiz mumkin asal oshqozonga juda shifo albatta yara kasalliklarda asal qo'shish demak e, turli xil toksinlarni ziyonini kesishga yordam beradi to'g'rimi shunday davom etamiz demak bizda uchinchi retseptga yetib keldik uchinchi retseptimiz bu zanjabil zanjabil zanjabildan nima tayyorlaymiz zanjabilni suvini olishimiz kerak sokini buni qirg'ichdan o'tqizib qirg'ichdan o'tkazamiz yoki blenderdan turli usullarda qulay bo'lgan o'zingizga okay. usuldan foydalanamiz demak e, zanjabilni suvi ham o'tkir mm -hmm. bunda ham aytganingizdek o'sha e, yara kasalliklarida tavsiya qilolmaymiz e, bunda o'sha hazmsizlik buzilganda zanjabilni e, bir osh qoshiq suvini tushlik vaqtida ovqat bilan asal qo'shib iste'mol qilsak zararini ham kesamiz mana suvi chiqmoqda bir, bir osh qoshiq miqdorida o'zi biz bilamiz zanjabil o'tkir tamga ega bo'lgan e, ildiz hisoblanadi mm -hmm. e, uni bir osh qoshig'ini iste'mol qilish qiyin qiyinmasmikan kimlargadir qiyin bo'lishi mumkin haqiqatdan buni boshlang'ich etapda choy qoshiqdan boshlash mumkin oshxoga qanday ta'sir or, o'rgatib or, or... or o'rgatib uh -huh. bu yerda yarim osh qoshiq keyin esa bir osh qoshiqqa o'tishimiz mumkin darvoqe buni haqiqatdan qabul qilayotganda uh -huh. kichkina kichkina qultumlab qabul qilish kerak ekan uh -huh. boshida keyinroq esa katta qultumlab demak aytganimizdek buni birdaniga ho'plab ichib bo'lmaydi tushunarli mana hozir bizda e, taxminan e, bir choy qoshiq chiqdi buni e, kichkina qultumlar bilan keling ajratib olamiz suzib oldik suzib oldik demak buni davolanishning uchinchi kunidan boshlaymiz demak bu e, ovqat hazm qilish tizimida biror bir muammo bo'lgan vaqtda demak davolash muolajasini orasida qilinadi to'g'ri tushundimmi ha boshlanishda başla, biz tozaladik oshqozonni tayyorladik yaxshiladik so'ng uchinchi kunidan boshlab davolanishni zanjabilni qo'shamiz tushunarli demak boshlanishi yarim choy qoshiqdan boshlanadi keyin esa o'sha bir choy qoshiq yoki bir osh qoshiqqacha miqdorda ko'tarish mumkin shunday kuniga necha mahal kuniga tushlikda bir mahal tushlikda bir mahal davomiyligi davomiyligi ikki haftagacha ikki haftagacha tushunarli bu bizni uchinchi retseptimiz edi to'g'rimi keling endi navbatdagi to'rtinchi retseptga o'tamiz nima kerak buning uchun to'rtinchi retseptda biz mana tozalandik mm -hmm. zanjabilni qo'shdik endi biz jigar ichaklarni tozalashimiz kerak bunda surgi sifatida tozalash sifatida sano sano makki bo'lsin boshqa sanolar o'simligi yaxshi foyda beradi biz bilamizki mana sano ichini uh, suruvchi bo'shashtiruvchi dori hisoblanadi umuman o'simlik hisoblanadi buni miqdori qancha bo'ladi masalan bir sog'lom inson qancha miqdorda uni olib iste'mol qilish mumkin retseptda keltiriladiki 30 grammi sanodan olinadi va qolgan o'n besh gram jambul va o'n besh gramm yalpiz bilan maydalanadi yalpiz ezg'ilanadi aralashma hosil qiladida undan aralashma hosil bo'lgan aralashmadan demak yarim choy qoshiq bir choy qoshiqdan iste'mol qilinadi tushunarli buni iste'mol qilganda ortidan suv ichish kerakmi albatta yetarli miqdorda suv ichish kerak biz mana shu suvni yetarli miqdorda ikki yuz millilitr to'rt yuz millilitr suv ichib turishimiz kerak tushunarli azizlar bu bizda to'rtinchi retsept edi demak sano barglari sano barglarini aytib o'tilgandek jambul yalpiz bilan birga tuyib ya'ni uni uh kukun holatiga keltirilgan holatda yarim choy qoshiqdan ovqatdan avvalha ovqatdan avval iste'mol qilish kuniga bir mahal ikki mahal ham bo'ladi taom zaruriyatga qarab taom bilan, bilan iste'mol qilamiz taomdan keyin bir soat keyin buni o'zini mana ozginasini olib chaynash mm ham mumkin asalga qo'shish zaytunga qo'shib ezib iste'mol qilish ham mumkin demak mana bizda to'rtinchi retseptimiz sano o'simligi edi uni qanday iste'mol qilish sizga tavsiya etildi tanlab olish esa huquqi sizda qoldi bizda navbatdagi beshinchi retsept qoldi demak beshinchi retseptga nima kerak nima qilamiz beshinchi retseptda biz ıı, zig'irdan foydalanamiz zig'ir urug'i urug'i mana bu uuni kukuni maydalangan mm -hmm. shuni maydalangani ba'zi mana oshqozon yara kasalliklari dedik ularda biz mana bu sanoni surgi sifatida ishlatishimiz kimgadir juda og'ir bo'lishi mumkin mm -hmm. bunda zig'ir juda qo'l keladi demak bundan bir osh qoshiq bizga mana maydalangani kukuni mana aytaylik mana shuncha mm -hmm. bizga yetadi bundan ko'proq olish ham mumkin bora bora ko'paytirib mana shuni mm -hmm. asal bilan xuddi shuncha miqdorda asal olsak asal bilan uh -huh. aralashtiramiz zig'irning ikkinchi retsepti bor ya'ni kim xohlasa uh, maydalangani bo'lmasa shuni o'zini olib o'ziga uh -huh. suv solib qo'yiladi uh -huh. ancha uh, aytaylik bir necha soatda kechalikka qoldirilsa ertalabgacha evib turadi mana shu holatda iste'mol qilsa bo'ladi uni evitilib so'ngra iste'mol qilish tavsiya etiladi mana buni demak taom bilan birga iste'mol qilsa bo'ladi tushunarli demak bizda beshinchi retseptimiz tayyor bo'ldi buni ovqatdan oldinmi ovqatdan keyinmi ovqat bilan ham iste'mol qilsa bo'ladi ovqatdan oldin hozir bir marotabalik biz miqdor tayyorladik shunday bir marotabalik kuniga nechi marotaba iste'mol qilsa bo'ladi ikki mahal uch mahal ham bo'ladi holatga qarab iste'mol qili tabga va ko'tara olish xususiyatiga qarab iste'mol qilsa bo'ladi demak bizdagi bu qorishmamiz ovqat hazm qilish tizimini jadallashtirishga ya'ni ovqatdan so'ng turib qolish hissi ya'ni o'sha ovqatni hazm bo'lmaslik hissini yo'qotishga yordam beradi to'g'rimi shunday azizlar barcha retseptlarni yozib oldingiz degan umid bildiramiz sababi bugun aynan o'zing tabib ko'rsatuvida biz oshqozonda ovqatning turib qolishi haqida suhbatlashdik mana shunday holatlarda nima qilish kerak va qanday beshta retsept bizga yordamga kelish mumkinligi haqida bizga shuhrat shernazarov yordam berdilar sizga minnatdorchilik bildiramiz yana bir qo'shimcha qilsam qiling qo'shimcha biz aytdik mana e, taom yeb qo'ygandan keyingi holat haqida aytdik uh -huh. lekin taom yeyishdan oldin har kishi eslash kerakki shu oshqozonini uchdan birini taom uchdan biriga suv va uchdan biriga havo oh. qoldirishni e, rejalashtirsa biz o oldini olgan bo'lamiz ko'p kasalliklarni insonni salomat bo'lishi uning qomati sarf qomat bo'lishi demak uning salomat bo'lishini ya'ni sog'lom bo'lishini ham garovayi ekan shunday ekan azizlar o'z salomatligimizga befarq bo'lmaylik sizga minnatdorchilik bildiramiz rahmat salomat bo'ling rahmat mana azizlar o'zingiz guvoh bo'ldingizki har bir kasallikni avvalida insondagi beparvolik yoki o'sha qaysidir ma'noda nafsning ustunlik qilishi va ovqatning ko'p miqdorda iste'mol qilishi ham albatta sabab bo'lar ekan bo shu bois ham eng avvalo salomatlikning garovi bu me'yorda bo'lar ekan mana shu me'yorni unutmaylik va me'yorga qarab ovqatlanaylik me'yorga qarab dam olaylik va me'yorga qarab ish faoliyatimizni tashkil etaylik ana shunda biz sog'lom va husni jamolimiz chiroyli bo'ladi siz bilan xursandchilik kunlarida yana ko'rishguncha vaqtinchalik xayrlashamiz salomat bo'ling